Assalomu alaykum hammaga. Mana 11 may, hali ham beton davom etyapti. Ertalab mikserlarni ko'pligini qarang. Hozir sizlar bilan mikserni sanaymiz. Mana Joykani 1, 2, 3, 3. Öyle kelyapti 4. Izidagi 5. Orada turgan 6. Mana buni yerdagilar 7. 7 ta. Buning oldida ham bitta bor. 8 ta. 7 ta, 8 ta bo'ldimi? Bunday keladi, bu ko'chada yuradi. 8 ta. 9 ta. 9 ta mikser. 9 ta mikser. 10 ta. O'zida 11 ta. Mana endi ko'chadagilar 11, 12, 13, 14, 15, 16, bu yoqqa qarab turgan. Buni 16 so'ni qizil bilan 12. Bu qora 18, qoraning orqasida 19. Buni ko'chada oq turgan 20. 20 ta mikser. Dahshat. Beton hali davom etyapti. Bu bittasi qaytdi iziga. Suv 90da Rodina Park. Kechadan beri shu ahvol. Mikserlar o'ta ezilgan yo'q. Dahshat. Ko'ringizlar. To'rtta nosoz turibdi. Mana bu to'rtta, to'rtta.